saqlanish o'rtaga. O'rta balkon jamoat tartibini saqlash uchun tuzilib o'tmoqchi. Sostak saqlandirildi. Axborot uchun vatanan jamoat balkon sardori. Top, yeah. Come on, Julia, get up. Boss. Hurmatli fuqaro, mana Transvostezda 85027 BAA XR rusumli avtomashina yuk xonasidan chiqdi. Mana o'tib ketganlar oshxona pichog'i. Uzunligi 20-25 cm atrofida. Ushbu holat yuzasidan qonuniy rasmiylashtirish maqsadida sizni filtrlash guruhiga olib boramiz. Siz Transvostasini ishonchnomasiz yengillik qildi sizlarga. Mana fuqaroga nisbatan sizga emas, umuman fuqarolarga nisbatan yengillik bo'ldi. Ishonchnoma olmaslik. Yaqin qarindosh bo'lsa. Lekin yaqin qarindoshi bo'la turib, mashinaning ichida onangiz bormi? Onangiz bo'lmasalar, haqiqatan Transvostasini siz boshqarish huquqiga egasiz, lekin boshqarish huquqini siz boshqa shaxsga bera olmaysiz. Ma'muriy bayonot rasmiylashtiriladi. Amerika kodeksining 135-chi moddasi bo'yicha transvostasi vaqtinchalik jarima maydoni bo'ladi aka. Xizmat katta nodiri serjant Davlatov, Fozman to'xtatdik 85F0009 HA Damas'ni to'xtatganimizda haydovchining guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Avtomashina vaqtinchalik jarima maydoniga yetib qo'yamiz hozir.